Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shundanda mana 8 aprel kuni bizning Bovlada bo'ldigina tugul endi bu Tatariston ko'lamida deb aytaylik bir tarixiy bir aytir bular. Ma qadar hali bo'lmagan deb aytirlik bular xotin-qizlar orasidagi Qur'on baygisi bo'lacha. Ma o'xshash bir baygi bo'ldi, u bizning dekabr oyinda. Lekin endi anda to'liq chaqir ana yotdan bilo ham Qur'onga qarab motor etib ana tajvid bilan o'qib bo'yicha bir baygi bo'lgan edi. Respublika ko'lam. Biz endi bu bo'ldi uzrashaq Qur'on baygisi bu ayrim xotin-qizlar uchungina bo'la. Ham bunda Qur'onning so'nggi 3 ilishi, ya'ni mana shu 30 ilishdan so'nggi 3 ilishi, undan bir ilishi deb aytib bo'la endi. Yotdan bilo ham ona dirs etib tajvid qoidalari bilan o'qib bo'yicha baygi bo'lacak. Ham tarixiy deb aytdim, bu baygida bizning Tatarstanda hali-tiga Rossiya ko'lam anti baygilar o'zgani bo'lmagan edi. Endi bizning bu baygida shunday Rossiyaning butun muftiyatlaridan, butun tibiklardan da konkursantlar bo'ladi deb ketadi, Alloh bersa. To'g'ri bir o'zinchaligi bor. Bu bizning baygimizning tub maqsadi mana bu tatar xalqi, tatar kishilari, tatar tilida so'rasha turgan kishilar orasida Qur'onning darajasini ko'taru, mana shu Qur'onni yotdan bilining darajasini ko'taru uchun uyushtirilgan bu bir baygi bo'lib turadi. Endi oldin mana ko'pdan tugul bizning ozna qayda o'zib ketgani naq shunda yo'q, lekin irodlar orasidagi. Onda da mana shu baygida qatnashchilar ular totar kishilari, Tatarstondagi propiska bilan totar tilinda so'rasha biladigan kishilar qatnashdi. Ham mana shu xotin-qizlarda shu aytib biz endi ko'tabiz shunday talablar qo'ydi mundagi qatnashayotgan konkursantlarga. Chunki shundan da u millatiga ne qadar biz Qur'onning motor kerak ekanligi to'g'rinda siylasak-da, agarda ona tiga turmushda praktikaga kiritmay turgan bo'lsak, u shu tiga motor so'zlarigina bo'lib qoladi degan bitlarda yozilgan motor statiyalargina bo'lib qolishi. A bu shundan da tiga bir stimuli da bor bit endi xoj bo'laklari. Alloh shukr endi shu o'zi bizning totar kishilar orasidan shunday yig'inishlar kelib chiqdi. Ular endi aytagiz mana shu totar kishilar orasida mana shu aytib tiga bizdan da bir ilish kirib Qur'onni nechiktir populyarlashtirishga tirishiq degan ne bilan talablar ne bilan taqdim bilan chiqqanlar ham bu bizga da endi tiga bir yengillik bo'ldi. Chunki ana tiga bayramni uyushtirsang-da agarda bir simvol bo'lmasa unda har bir kishi qatnashishga tilagan bildirmasa edi. Bu xotin-qizlar konkursida 2 vazrastnoy gruppa bo'ladi deb aytamiz endi. Birisi 18 yoshga xatli, ham 18 yoshdan so'ng 18 yoshga xatli qatnashchilar orasida da 2 xosh bo'ladi. Birinchi, ikkinchi o'ringa ham 18 dan so'ng ularga yoshdagilar da qatnashsa, ularga da endi birinchi ham ikkinchi o'ringa xosh bo'laklari bo'lacha. Xoshga boru uchun yo'llama bo'lacha.